taksichi faoliyati bo'yicha litsenziya olish uchun fuqaro soliq nuqtasi sayti orqali o'zini o'zi band qilgan holda o'ziga yaqin bo'lgan davlat xizmatlar markazi yoki mygov.uz sayti orqali ariza jo'natiladi. Ariza jo'natilgandan keyin bir ish kun ichida to'lov summasi eng kam shaxsga bir bo'ladi. Hozirgi kunda 330 ming so'm to'lov summasi shakllanadi. To'langandan keyin taksichilik faoliyati bo'yicha litsenziya yo'l varaqasi va litsenziya qog'ozlari tayyor bo'ladi.